Lekin bizni hech kimdan sirimiz yo'q. Nimaiki ish qilmaylik, shariatga binoan qilamiz. Gapingiz to'g'ri, Xospochcha. Shu bir narsaga hayronman. Xo'sh, Sizlar nima ish qilsalaring ham qonunga to'g'ri kelaveradi ya. Nimadandir ko'nglingiz to'lmadimi, mulla do'st? Yo'q, ey, yo'q, ey, unaqa demasinlar. Axir qo'y nahotki cho'ponni tayog'idan norozi bo'lsa. Siz u dunyo, bu dunyo bizni yo'l boshlovchimizsiz. Biz bir poda. Siz yo'l boshlovchi qari takasiz. Nima? Nima deding, nobakor? Ye, yo'q, ey, yo'q, ey, yo'q, ey. Xafa bo'lmasinlar, taqsir, nimaga xafa bo'lasiz? Axir taka podani boshlayveradi. Takayam, qariyam dono bo'ladi. Bu so'zni boshqa og'zingga olma. Sizni qari taka deyapman. Boshqa og'zingga olma dedim. Sizni so'zlaringiz men uchun qonun. Ha, bundan buyon sizni qari taka Yo'qol ko'zimdan! Yalangoyoq! Qorangni o'chir! Yo'qol dedim!